O'zbekistonda UFC bo'ldi naqvi. Video chiqargan aktiv zo'r bo'lyapti. Amigasga kazinodan keyin buni sikaman. Men qayerdan bilaman seni jalab oldingda nechta odam bor? Yomon joyga kiradi. Toshber. Tosh. Toshingga ishonmayapman. Menga qarang, bitta o'zim turibman, mana hech kim yo'q. Gandon alimanda shifaletish yaxshimi? Ko'pdirlar. Hammaga assalomu alaykum bolalar. Men va Shah hozir bilan kechasini Shah to'g'risi uxlolmadim. Kulib chiqib. O'zbekistonda UFC bo'ldi naqvi. Yo, brat Zaybat, sen dedingmi o'ynab berding? O'zim qo'ydim. Olaydan qo'ldan ham kelmadi-yu. Bugun 12-anaqa oktyabr Timur bilan senator 11-oktyabr kuni kechqurun urushgan. Biz mana ertalabdan turib reaksiya bildiryapmiz. O'zi tema qanaqa bo'lgan, nima bo'lgan hozirlar bilan polni ko'rib chiqamiz. Undan oldin bolalar videoga like bosinglar. Rost akasini ayting. Bu prosta kayfiyat uchun prosta like bosinglar, mazax tomosha qilinglar. Habib bilan Conor ham bunaqa bilan eplasholmagan jalla. Qanday qochdinglar? Bunaqa qilishmagan. O'zi qarang, temani boshlanishini bolalarga tushuntirib berishimiz kerak. Temani boshlanishi siz menga tushundingiz, nima bo'lgan boshlanishi? Qarang aka. Temani boshlanishi o'zi men bo'lganman. Prigin, men bo'lganman, qanaqa bo'lganman? Toksikka Instagramda olib chiqqanman. Toshto Timurga davay birga bir o'ynaysan deb olib chiqqanman. Toksik, salom alaykum. Salom alaykum. Nima gap? Toksik nima planlar bor? Bir gapirib beringchi. Siz hozir aytgan haypajorlarni o'zi yo'q qiladigan payt keldi. Undan keyin Timur bizga atvet qilib chiqqan. Kellaring Surxondaryoga, o'ynashasanlar u yo'q bu yo'q deb chiqqan. Undan keyin men yana bitta bolani tortganman-da, yana u bilan video qilib chiqqanman, senator keyin komment yozgan. Bular mana shunaqa, tipa loli bular gapda faqat desa yo'q deb Timur yozgan, senator yozgan. Konflikt bo'lgan. Da, oldindan o'tgan yildan konflikt. Da. O'tgan yildan keyin konflikt bo'lgandan keyin Timur keyin anaqa qilib boshlagan. To'shda o'sha kommentini o'ziga video chiqarishni boshlagan. Qaracha bitta video chiqargan, aktiv zo'r bo'lyapti. Amigasga kazinodan keyin buni sikaman degan. Короче, shunaqa tema o'zi boshlanishi mana shundan boshlangan. Keyin ikkalasi urushib ketib qolishdi. Anchadan beri borib video qilishdi. 2 oydan beri video qilishyapti. Mana endi kecha jang bo'ldi. UFC ham buncha cho'zmagan lekin. Omegasga cho'zish quyida u hozir videoni ko'rib prosta birinchi menimcha Timur Toshkentga keldi. Senatorda kutdi. Endi hammasi papalanadi. Endi kelishgan biz bilamiz, lekin yangi tug'ilib miyam ishlamayotgan paytda bu videoni ko'rsam men bilaman, bu dalbiyo bu kelishilgan degan xayolga bo'ladi. Video mana boshdan ko'ramiz. Toshkentga keldi mana senator. Aha. Qarachana balkonga tegib olamiz hozir. Nima der ekan? Nima qilyapman? Mana borish kerak. O saqraydi, Timur saqraydi to'g'ri. Yo'q, men stikerjan. Yo'q, bilamiz. oqibat degani bu anaqa jigar degani. O'shadi. Yo'q, Timur. Nima deyapsan? Telefon qildilar. Tualetdan telefon qilgan. Bu anjonlida gapni yoradi. Tualetda. Men senga qara, mazga yo'q. Men senga jalab aytdimmi, bitta o'zim boraman dedimmi? Shu gapni turibman, bitta o'zimman mana. Bitta o'zim mana video Qo'yganlar mashinada. Как раз benzin kolonkadan qattadir ekan. bitta o'zim. Menga qaray. Menga qaragini. Senga ishonmayman bali. Yescho qaranglar bolalar, men bunga ishonmayman. Yescho mana sizlar video qilyapman. Agar shakalli bo'ladigan bo'lsa, o'zingiz uchun bilib olinglar. Qo'ysiz-chi, Timur aka hammas papalarni kadr ortidagi videoga lekin ko'ryapmiz, qanaqa videolar qayerda chiqyapti ko'ryapmiz, lekin bularni prodyuseri
Zo'r ekan. Menga bu tema shunaqa qiziq qarang. Masalan, bitta men anaqa xumcha topib olsam, sehrli xumcha, undan jin chiqib turib, bitta tilagim bajo qilaman desa, naxuy, hamma boylik, hamma yoqdan kechib, Temur bilan senator kadr ortidagi voqealarni menga ko'rsatdi. Imindi shu milliardlardan kechib, men shu kadrni ko'rgan bo'lardim o'n mingasiga. Bilib olinglar. Короче, tushunarlar. Yerda amiga qarab ketyapti hozir. Hozir mana 10-oktyabr kuni bo'layotgan narsalar Temur lokatsiya tashlabdi, keldi, bular hozir urushga birga chiqishyapti. O'zim yakkaman esicha haligacha hech kim yo'q mashada esicha o'zing uchun bilib oling. Yo, anaqa. Boshi yuryaptimi? Ha, Li 9 bilsangiz mana orqa o'rindiqdan tashqari yana bitta orqa o'rindiq. Ya u ko'ring, tushib kelibdi video. Yoki bo'lmasa mana bundan qolishganda bolalar. Ya, u endi bilmadim, lekin to'shna bitta o'zi masjid shekilli. Agar Nito что-то bo'ladigan bo'lsa, harakat qilaman videoga olishga shunday bilan. Yo Allohga tavakkal. Впереди камера контроля перекрестка. Eshitib, Temur Boshlandi, Temur. o'shaga to'polon bo'lmayapti. Hech kim yo'q, bir o'zi. Mana. eng qizig'i bu bola bitta o'zi siygani ham chiqmaydigan bolalar. Qayoqgadir borib trassada kutishyapti bular bir-birini. Prodyuser kim? Bular iltimos bizga ham Temur aka, Temur, senator bizga mana shu prodyuser berib turlar. Hech biz ham aktivimiz ko'tarib olamiz. Timurni deysiz-ku, bilishinglar uchun Timurni Telegram kanalida 40 mingta edi. 2 kunda 140 mingta bo'ldi. 80 mingta odam qo'shildi. 2 kunda 80 mingta 100 mingta odam. odam qo'shildi. Da, lekin hammasi onasini emsan kazino. Bolalar kazinoga o'tamiz, halol stavkalar deb reklama Bundan ko'ra qilyapti. buldrop yaxshi. Trassa, katta trassa, hech kim yo'q. Mashinasi qani Timur? Hos. Agita. По-моему, Hanjar olishdi. Qoraqda qana urishadi ular ko'rmaydingmi? Temur qora bo'lsa bilan. menga просто qiziq, bu nechta mashina kelarkan. Ana shunisi qiziq menga. Qo'ysanglar-chi, hammasi gaplashib narozi turibdi-yu. Hozir video qilaman, video. Ular bizni loq deb o'ylaydi dedi. Bizni loq deb o'ylaydi ular. Chi mana bolalar, mana. Men keldim. Mana. Ko'rmayapti lekin. Mana daladaman, ko'rib turibsiz. Yo, oldin Toshkentda dala bormi? Yo, spichkan yo'qsa bo'ladi-yu, mana. Spichkan yo'qsa. Ha, jekkilab turibdi, aytmamiz hech bo'lmasa spichka olib spichka turadi. berib tursan qatcha bu. Jekkilashda turibdi, orqada. Qatma-kacha o'ylar. Mana shu bola bor, jekki degani bor-ku, biznes karilodi-yu. Kechagina borgan bola aytayapti, bular minchachalik bola ekan deyapti, ashroqsi mana shu. Nogironcha yarimta mana. Bam! Bitta uraman, qayta o'zi kelmaydi. Mana hozir. Hozir mana shu videoni ko'rib so'kina video qilsa kerak. Men bo'lsam mana Mountaindan keladigan nogironchada. Bir shapalo. Men bitta komment yozganman, 3 ta video qo'ygan menga. Opasi 3 ta video. O'chirib olgan menga mana shu kommentni men pishaymon. Shu bu hype ham oliy darajasi-yu bu da. Mashina mana xuyoyini men eshitib, bir o'zim kelgani mana sizlarga ko'rsatib berdim bo'yni, pasanlikdan. Mana. Bak kel erkak. Berki! Oldinlari bor, urush bo'lsa bor-ku. Birga bir o'lguncha urush bo'lardi. Hozir telefonda qasdan. Sikama qalding. Gandon! Xanjar tasha, menga qara. Opa, urma! To'xta oling, to'xta oling. Video Telegram tashlab, kapisham bola bruskiga beylasirasiz. Shu joyi bizni talqinda. Menga qarang, bitta o'zim turibman, mana hech kim yo'q. Quttoq bilan chiq naxuy bilaman. Menga qarang, bir o'zing keldingmi? Gandon alimaylash fonetish yashamayam ko'pdi bular. Ke, menga qarang, hech kim yo'q. Uchalang turibdilar-ku, ke. 3ga 1 ke, menga qarang. Voy, qo'ysanglar-chi, katta bola, uyat emasmi, yoshingni qara deydi. Qo'ttaq, bak keling. Bakki! Yurib borsa bo'lmaydi bir qadammi? Xuyoman deb chiqmay sikib qo'ygani, biroz trassadan chiqsin deyapman-da, mana chekkaga, dalaga. Ishongani bo'lsa mana kelsin. Kel, menga qarang, ishonganing bilan keling. Senator emotsiyasini ko'raylik, mana joyida qo'y ko'raylik oxirigacha. Shuni ko'raylik. Kel, nima qo'yqasan? O'zingcha meni qo'rqadi bo'lyapsan. Qo'rqadi bo'lyapsan. Kema! Turna qo'y. O'sha yerda turdi kema yonimga. Amur Temur bilan biz uchun jang qilyapti. Sana qo'ttaq.
Ikkalasi nima tosh olgansan deyapman. Ha, yaqinroq keldi, mujik yo'q. Tosh olgan. Voy jalab. Prodyuser ham daladan topib yegansiz prodyuserni. Hasha, mujik. Nima yo'q, qo'lga nima yo'q, ke. Yo bo'ldi emas. To'g'ri qarang. Men mana O'chi mana o'chibdi. Temur senatorda ham reaksiyasi bor mana shu yerda. Mana. Короче, bilishim bo'yicha bu pidaraz yana JKPK bilan. Mana. Короче, balona yibanni qaranglar, davba yo'q. Endi qarang Temur senatorda reaksiyasi Temur akam. Talaga tushib olganda jalab daraxt orqasidan JKPK. Unda turishdi daraxt qo'ydi. Yo, mana Yo, biz ham o'zi 25 kilo bo'ladi ko'rib. Turibdi shu qo'lida nimadir ham bor bu jalabda. Men o'zim ham kelganman jalab. Kulibman suka. Bu yibanni kutib o'tiribman men jalab. Mana tush deyapti. Davba yo'q, men seni oldingga. Men qatdan bilaman seni jalab oldingda nechta odam bor. Yomon joy keladi. Ha. Mana To'xtab turing, men tosh olib. Voy ular. Tosh ber. Tosh. Voy Temur aka bilan kayf boryapti, zamon zo'r ishlabsizlar. Bu yiban o'ziga o'yering emas. Bilan lekin borib bitta narsaga hayron qolish kerak. Даже Ahad Qayum bunaqa serial chiqara olmaydi. Bunaqa aktiv qila olmaydi. Rostdan Gap yo'q, hype tomi kulyapsiz lekin yordinglar. Mana aktiv. Qatdan bilaman jalab ol seni oldingda odam borligi. Qo'lingdagi nima? Tasha qo'lingdagi jalab erkaksan-u. Qayerda ko'rib boraman. O'zingga daxoy gapirib. Rostdan ham. Qatdan ko'ramiz, misol uchun. Temur videolar bizga Temurdashi oldida kamera bor, bizga ko'rmayapti. Ha, Temurdashi oldida. Nimadir ushyapti, yiban. Suka jalab. Endi marta Temurniki yana boshlaylik. O'chi mana bo'llar, mana. Men keldim. Mana. Daladaman, ko'rib turibsizlar. Mana mashina, mana xuyoyini men eshitib, bir o'zim kelganim mana sizlar ko'rib. To'g'ri qarang. Qarang, kema. Короче, mana yerga bo'llar mana ko'rs. Ammo bitta narsa, mana shu qorong'ida urishganda bor, Temur yutib qo'yardi. Chunki Temur qorong'ida ko'rinmaydi. Kulna qo'y deyapti senator. Kulna kulcha urib olaman deyapti. Bunday qilib. Ke deb turib. Simbolik senator sal jussasi kattaroq. Любой joyga mamnundo qursa ham tegadi-da, baribir. Lekin tegadi. Agar Temur bola qorong'ida Temur ursa, shuni esdan chiqarmaydi. Gapirmay ursa, Temur yutadi. Chunki gapirmasa o'zi qop-qora ko'rinmaydi. Gapirsa tishidan bilib olishi mumkin. Ta. 9'uni oldiga mana hech kim yo'q menga, o'rmonga turibman. Mana bu qotag'im O'rmonga. trassaga turib olgan. Odam bor deyapti. Mana xudo ustiga hech kim yo'q bo'ldi mana. Endi xudo qotag! Mushik! Qo'l hech nima yo'q qo'lga, hech nima yo'q. Qanaqa xanjari, yiba nimalar deyapti? Toshingga ishonma, qotag'im. toshig'ini tasha, toshig'ini. Yo, mana tosh qo'lda bo'lsa, shunda borib aldagan bo'layapti. Bitta qochib keldi. Li9 Malibudan tez bo'lishi kerak, по-моему. Mana Temur, aka bo'ldi, uka bo'ldi, men sendan qoldim. Bitta tosh bilan bersa, quylash uchun o'zi kelguncha Anjonga yetadi ular senator. Ana qotaq video Temur qotaq deydi. Kim yo'q berga? Men Surxondaryodan keldim, qotag'im bir o'zimman, yurma, kelmadi. Chaqiradi ular ham kirsin, aql etsa qotag'im. Menga qarang. Yo'q, hech nima yo'q. Yo'q, hech kim yo'q, qotag'im. Mana unga aytsa ikkitan, kelsin, chaqir, 3 ga bir mana, 3 ga bir. Ke, 3 ga bir. Ya, lekin gap bilan 3 ga 1 nerealniy narsa. Senator ham padarka emas, to'y 1 ga 1 ham. Menimcha 1 ga 1 ursa senator olib qo'yadi, mana versiya ham bor, udari bitta urib olsa bo'ldi. Temur 3 turguncha senator bitta urib olsa bo'ldi. Yo'q berga. Qotag'im. Qulashdi. Bu xuyna masalan birinchi urishganda shunaqa qonini so'kishadi. Hozir shuncha mana bitta dokazat mayli, ikkalasi ham senator bilan zo'rman men aloqam. Siz ham zo'r bo'lsangiz kerak videolaringiz. Bitta qondan so'kmayapti. Qotaq, uji aqlan bo'lmasa Temur bor-ku.
onasi so'kmas turolmaydigan bolalar Temur. Shunaqa. Oddiy birga bir TDMda emas, Temur 10 ta shot olgan bo'lsa, raqib bitta shot olsa, 10 bir bo'layotgan bo'lsa ham Temur ashsha deydi, bitta shot olgancha onasidan so'kadigan bolada. O'tgan yilgi nima bo'ldi? O'tgan yil bir astag'firulloh. Brother, xotindan ketishdi, onadan ketishdi, bir nimalar bo'ldi. Endi mayli, omadini bersin mana. Просто чисто hayr. Shunlarga ertalab go'yin temani hamma tushundi. Toshdi, mana nimani taklif qilib bergan tushunlaring. Endi hozir nima bo'ldi mana? Bu yoqqa deb shundoq xanjarni ham tashadi, toshni ham tashadi. Qanday qochish mumkin trassada? Qanday yo'q bo'ldi? Bo'ldi, video zo'r chiqdi endi. Ikkinchisini esa endi. Ketdi, yaxshi dam ol. Sen KFC'ni oldi ol, men Tarbiyadan oldi olaman. Yo'q, eng qizig'i men bitta komment ko'rib qoldimda, Instagramdan ham video ko'ryapsizlar. Senator bilan Timurning videosini bitta bola yozgan. Mana xuddi mana shu voqea bo'lishidan oldingi kuni, men 11 bo'lyapti, 10-kuni kechqurun Timur bilan ikkita Timur osh yeb o'tirishgan ekan. Bolalar yozyapti kommentga. Ikkalasi ham? Ha, endi to'g'rimi, noto'g'rimi bilmayman, to'g'risi. Men kommentni o'qidim. Bular ikkalasini men Toshkentda osh yeb o'tirishganini ko'rdim deb komment yozishdi. Qani videoni ko'ramiz. Endi nima bo'ladi? 3-narsaga o'tamiz. Endi hozir birinchi TDM. A plan tugadi, B plan. Birinchi kun. Voy, jalab TDM. TDM o'ynashganmi shunda? Bir-birlar urishmoqchi bo'lib TDM o'ynashatdi. Voy bola. TDM bo'ladi, shartdan bo'ladi, qattiqroq shartdan bo'ladi. Shartdan TDM. Bir-birini so'kib, onasidan so'kib bilmadim, men boshim og'ridi. Короче, bolalar, axiralar hamma narsa tayyor, axiralar. Dala o'rtasida bir-birini oldiga kelmagan odam qanday axiralarni oldida axiralar bilan ushlab turishi mumkin? Hech kim o'z joyida bir-biridan 50 metr, 20 10 metr, 10 metr uzoq turgan odam bir-biriga kelmagan qanday axiralar ularni kontrol qilishi mumkin? Qo'rqmasin, tikmoqni ko'rsa palibom. Просто bu qanaqa negativman, просто bilmadim, emotsiyam turibman. Senator Temur bilan ham zo'r yaxshimiz, lekin senator bilan yaxshi zo'rmiz. Ikki nomdan video olganman, lekin men bilmadim shax. Men vijdonim qiynalib ketyapti bunday holat. Prosta reaksiya bildiryapmiz. Qanaqa bo'lgan, nima bo'lgan prosta. Biz ham content makermizda. Biz ham xalq bilan senator Temurda bor autoriya, masalan, bizni ham taniydi ular. Kimdir bilan aldabdi, u autoriyani chizib tura olmaydi, masalan, boshqa odam, to'g'rimi? Shunaqa. O'shaning uchun bizga O'xlaydi. O'shaning uchun bolalar, like-ni bosinglar, hozir tushib, pastga tushib like-ni bosinglar, biza bildirayotgan reaksiyalarga komment yozinglar. Rostdan ham shunaqa deb o'ylayapsizlar. Fikringlar qiziq bizga. Hamma kommentni o'qiymiz. Agar bilmadim, короче. Da, editorlar editni bosib tashlasanglar ham bo'lar. Axiralar qo'yib qo'yganman, uni himoya qilishadi mana. Anoni. Lekin Axiralar eng qizig'i bor-ku. Anoni himoya qilishadi mendan deyapti. Jalal dala o'rtasida. Sartaroshxonada Axiralar ham eshitishim bo'yicha barberlar ekan. Yo'q, tasavvur, mendan himoya qilishadi deb dala o'rtasida birga bir-birini oldiga kelmagan odam qanday bir-birini himoya qiladi. Kutinglar, ertalabgacha o'yin bo'ladi kerak bo'lsa. Men yutmagunimcha o'yin bo'ladi demoqda. Ertalabgacha o'yin bo'ladi kerak bo'lsa. Soch qalqib jo'nataman. O'yin boshlandi. Hamma videolar. Hamma biladi, hamma hayb, hamma aktiv biladi. Shunaqa zamonga kelib qolibmiz-da. Urush menimcha biror telefonsiz yurnaxu bir cho'lga borib urushib turib, o'lguncha urushamiz deydigan menimcha odam men nazarimda qolmadi. Hamma borsa ham telefonda. Qo'taq! Baxki! Qo'taq! Toshtasha! Oyun boshlandi. To'g'rilar. Yo, video olyapman, Murat. Senatorni so'kkan, senator video olyapti. Ko'rlaring chuburga, oxirgi chuburga men aytib turdim, pravilani bajardim, men bu ikkita pravilani bajarmayman. Shuni anivol yutganmi? Temur yutsa pravila qo'tama, menda birga bir o'ynayapsan, 1-0 bilan 10 minutda 1-0 bo'lsa yutdi-yu, pravilaga naxu bilan turnir o'ynamayapsan, u bilan offline emas bu, offline emas u. Pravilaga nima bor? Nima qildik dedim men? Brachkalarni chichiyordi-ku. A few moments later. Takshto'g'lar videoni ko'rib maza qilgan joylaringda sizlarga hozir buldrop ochib, ochib takoy bolalar qanaqa tushishini, sir-sirotlarni necha ham ochib o'rgatamiz va UC qanaqa necha olishadi. Qaranglar, birinchi bo'lib, masalan mana to'lov qilayotganlaringda hisobni to'ldirish kirasizlar.
ko'p emas, masalan sizlarga dahvat qilib qo'yaylik. 300 ming so'm, 400 ming so'm o'zlari Lekin to'laydi. pulinglar ortuvcha pul bo'lsin, o'zingizlarning pulinglarni yoki bo'lmasa qarzga pul olib tiqmanglar iloji boricha. Keyin mana promokod joyiga shax yoki bum promokod Qaranglar, shaman shaxsiylar qarang, o'zi bekor qilishni bo'lsa mana qaranglar. 300 mingga 2000 coin beryapti. Endi makka shax qilib yozsanglar, mana shaman shax. Qaranglar. Bitta bosinglar, bang. 400 coin qo'shilyapti. Endi undan keyin bom mana. Bom qilib yozsanglar. Bitta ko'rasizlar, 400 coin qo'shiladi. Masalan, 200 ming so'mdan 400 ming so'mdan bittasiga shax yozilib, bittasiga bom yozib, omadlar sinab ko'rish, qaysi promokodga ko'proq beradi. Keyin hisobni to'ldirasizlar. Hisobni to'ldirib yozsanglar, kod keladi nomerlar, nimalar, kartolarga nomerlarga hisobni to'ldirib shoshilmasdan ochasizlar. Keling hozir mana qilaylik, yo bunaqa keyslarni ochmaymiz-da. Siz bilan o'zimizni keyslarimizni omadimizni sinab ko'ramiz. Keyin Johir bumda ko'proq beramiz, shaxda ko'proq beramiz. Ikkalamiz ham keyslarimiz bor. Ko'ramiz. Mana shu. Mana birinchisi mendan boshlaylik, mana mani keysim buldropga qo'shilgan. No давайте, ikkita 10 talik ochamiz, tez-tez ochamiz, ko'ramiz. 1190 ga ochyapsiz. Tez ochishni bosamiz, 1190 ga ochyapmiz. Wow, turishimni qarang. Turishingizga. Voy, yarmini yedir bordi. Voy, shaxta ko'raylikchi. Shaxta ko'tagan. Endi bom promokodi Johir. Orqaga qolib ketmadimi? Ha, mana. Mana bola o'tirishib, nima og'zim ochsalar. Qaranglar, tez ochish. Ketdi, tez ochish. 1190 ga bering. Bu pulni qaytganmiz. Oo, yaxshi. Bu Johir har doim omadli bo'lgan bolalar. Bolalar qaranglar. Короче, balansimiz hozir qancha balans bor? 80 ming. Voy. Voy! Voy, 80 ming. Voy canım, qardoq. O'zi 79 ming balansimizda bor edi. 97 ming. Xuddi shunaqa qilib bola ko'rlar, yedi и beryapti. O'zingizlar omadinglarni sinab ko'ringlar, ortuvcha pul bilan kiringlar, qarz yoki kreditga pul olib aniq qilmanglar. Gazini bosinglar, silka kommentariyada bo'ladi. A few moments later. Chiqordimi? Bular urushgan birinchigan nima? Bechoralarda deb o'ylash. Shuni aytaman. Qilib qoladi, tugataylik videoni. O'zi tema mana Timur ham kelishi, senator ham kelishi. Urush kerak mana. Urushish kerak-da. Bular tada ham o'ynayapti. Yana senator o'zimiz ikkita brachkasi. Aha, o'zi ham emas, o'zi ham so'ramayapti. Pasporting qani bo'ladi hozir? Ungacha bor hali, ungacha bor. Uni maza qilamiz. Ha? Hozir 3-1 proylan ko'zini oldi qilib, to'g'rimi? Teman yig'ishdi. Sen bilamiz, zavlar, o'zimiz teman. Mana, senator уже boshlayapti. Senator mana shu to'g'riyapti. Hammani oldiga sen bilan men qo'yib berdik. Menga qara yo'q. Tegmay, tegishni qilmaymiz. Daraxtni tashlamador qilmadinglar, menga siqmanglar, bilan chiqaveramiz. Qani yashning kuraydigan emas, menga qarang. Menga qara. Dedim, sen qara. Sen aytding. Nima deding? Barba deding. O mana quyruqlab turishibdi mana. Mamunda. UFC biladi. Quyruqlab turishibdi. Anov birga bir chiqadi. Oktagonda Mamunda kelib, bir-birini anaqa ushlab turadiganlar bo'lar. Xuddi mana shunaqa. To'g'rimi? 100%. 100% shunda hal qilaylik. Nahvoy kerak hozir menga TDM tushunmayman. Son nechiga bugun? Yo'q, sen bilasan, men tushunmayman TDM. Men so'llimmi? Papravlan. Bo'ldi, xo'p, tushunmarkansan. Yo'q, ahronlar himoya qilishyapti-da. O'zi Timurni qo'lida telefon. Telefon himoya qilyapti. Qanaqa qilib uradi? Telefonni tashlab turadi. Hech qanday shakarlik bo'lmaydi. Shakarlik bo'lsa hozir yazing tiqtaylar, tushuningmi? Siz guvohsiz shu narsaga. Davay, bu bilan gapiga javob beradi. Bo'ldi, sen naqa yurasiz qilib qo'ying. Qanaqa pravilo bo'yicha? Ha, pravilo urishi. Короче, mana ko'rlaring, bolalar buni hozir nimadir qilganda bu bilan foyda yo'q. Bari hozir axirlanib turibdi. Mana, axirlanib turibdi bolalar. Barberda. Misol shahargamiz, mana qonuniy zalga kirib sport bilan hal qilamiz. Tushunyapsizlarmi shuni? Tushunyapsiz. Kutinglar, bugun kechga yana cho'zildi, yana hayp davom etadi. Mamandi short smartus mana vaqtda qarab turing. Olish kerak, polni hamma narsa. iOS, Telefonni qo'lda-yu, telefonni o'zini tekshirsa bo'ladi-yu. Yo, po'xo'y bilan oldi turibdi. Videoga. Olyapti. Olyapti. Pravilo bajarmaysan. Chetda o'tiribsiz, men tinchroq o'raman. Ha, ola bechorasan. Nimaga short sportda bajarilmaydi? Turnir bilan biladi, jins pravilasi. Kim bilasan pravilo bajarmasa suq so'ramasmi? Mana, qaranglar, yaxshi ko'rsatgan. Ko'ryapsizlar? Pravilo olmagan. O'zbekiston ichida bo'ladi. Mana. Olinmagan, to'g'rimi shortsmi? To'g'rimi? Pravilo olish kerakmi? Mana brachka. Ko'rsat, qara. Nogironjan qarang. Istek screen time control olish kerakmi? Yo'q, sikazammi? Urish naqi mana ko'raylik. Mana. Voy, eng zo'r kadr. Eng zo'r kadr. Qara. Tarvon. Oyoq, ko'rasiz qancha kelishak. Qarang, mana. Sekinlashtirilgan kadr qo'yib beraman hozir sizga. Qarang.
Mana. Mana qara. İtalya qo'li ham tegmadi, oyoq chiqadi. Oyoq. Yo, oyoq qaytma ya. Temur просто down'dan tizza beraman deganda, sakkiz. Yo, to'xta, turasiz, yiqilasiz. Men so'qaman, yiqilasiz. Turing, nariroq turing. Mana. Mana qo'y. Ben Rohit Mehramancalar. Daldidan tizza qo'ygan. Ashli bilan Temur aka senatorda bitta Temur aka bitta xatosi bo'lgan, ishni yiqilib berish kerak edi. Shunda qiziqroq bo'lardi Daldidan tizzadan. Bu mavla zakrasha. Qara. Jekini kim ushlayotganini qarang. Qarang. Jekini kim ushlayapti? Bekzotmidi? U bilan u ham so'kib. Bekki, Jekki, Bekzot, keyin Temur uchalar so'kib video qilgan. Nima Bekzot ham qo'shilib urish kerak edi. Bekzot ham qo'shilib senatorlar tomoniga toza o'tish kerak edi. Bekzot uni qaytaryapti. Breaking. Qarang. Birga bir. O, birga bir. Ta'minatga qo'y. Ya lekin morga men bu kadrga gap qildim. Qarang. Birga bir. Qarang. Ko'rasiz? Mana. Bunaqa. Kejala. Uradi. Ama gap yo'q. Voy bala. 2025-yilda eng qiziq jangi bo'ldi. Conor bilan Habibni jangini ham sindirdi. Aktagon ham xuyet qildi sizlarga. Короче, bolalar. Zal qidiryapmiz. Ha, sizga bo'ldi. Kino tugaman zalda ketdi. To'xtang. Hozir men polning hype qanaqa bo'lishini sizga aytib beraman. Mana bu taxminim. Mana birinchi keldi, ko'rishdi, mana TDM o'ynashdi, mana zal bo'ldi, zalda kecha ko'rdik. Senator bilan Timur urushdan oldin biz o'zi taxmin qiluvdik, senator yutadi deb. To'g'rimi? Chunki mana hype mamnaqa bo'ladi. Hozir senator yutdi-yu. Ikkita taxminim bor bu yoqda. Bo'ldi. Bular ajralib, hype bo'ldi, hamma o'zini uyiga. Endi dalchi videoda MMA ga ana qilamiz deb. Stoykada bo'y og'ir Temur boshlaydi. Ha, bo'y og'iradi. Stoykada bu yo'g'ida Temur boshlaydi, yana 1-2 oy mana shunaqa. Va to'g'ri u yutgan bo'lishi mumkin, lekin Veso og'irida men endi ko'cha jangida urushaman, u bilan u yo'q qilaman, bu yo'q qilaman deydi, yana ozgina cho'zishadi. Tushunasizmi? Yoki bo'lmasa, yana hozir o'zida urushib qo'yishadi-da. Temur yutadi bu safar. Bu safar 100% Temur yutadi. Hozir o'zida urushmaydi, chunki hayvon. Masalan, bular bor, aktiv zo'r va hayvon zo'rda. Lishni siz bilan men bo'lganimda ham davom ettiradi, qarz aktiv. Temur jigar, senator aka, davay davom etamiz. Senatorlar ozgina cho'zaylik deb. Qizi, naxu prosmotrda qaranglar bilan. Ko'rishinglar. Bo'ldi, ko'raylik. Aslamga nechi? Ну, погоди, заяц o'lyapti. Aslam Yo'q, Aslamga nechi hozir? Aslam kelganiga nechi? Mana videoni ko'raman. Mana barbar. Hamma telefonda qarang. Senator Veso og'irda. Charchapti, yomon charchab. Ладно, давай. Nima bo'ldi? Bez vaqt deyildi-ku. To'xtab tur. Tushunmam hozir urush bo'lyapti-yu, prosta anaqa zalda tayyorgarlik bo'lyapti bu. Timur charchab qoldi. Barabarini so'kishgan, nima qilgan? Davay. Bang qo'yib yubormaysizlarmi? Yana bor, bular pravivasi ikkita urush, hype'ligi shu yo'dan ma'lumda, ikkita urush. Birinchisi rukopashnimi nima? Faqat yiqitish, yo'q qilish, barba. Ikkinchisi ko'cha jangi. Bittada ko'cha jangida hal qilib qo'ydi. Solinglar bir bilan ketdi. Kim o'lchis berganda? Ya to'xtang, o'zi nimaga qoldi-da? Ha? Nimaga qoldi? Bruno. Birini Shotga cho'chavami? Mana qanani? Mana. Mana. Bu eng zo'r joyi. Ketmayaptilar. O'zing tengi bor. Kim? Mana kim? Mana kim yo'q.
Nechanchi? Men nima qildim hali bor? Men nima qildim? Bor, ash videoni qo'yibsizlar. Bu yoqda borib hozir men nima qildim? nechta odam turgan bo'lsa, taxmin bir-biri bilan qo'yaverishadi, tushunasizmi? Senga Bo'ldi, mana bu urishadi. Videoga olayotgan bola urishadi. Hali o'sha qatib turib, men nima qildim hozir degan video bor, ashuni qo'yib olish kerak edi. Zarajniman. Pasport. Yo'q, da uraydi, yosh po'xo'y, to'g'rimi? Urish bo'lyapti. Ukasi men zarajniman deb turibdi. Temur pasportingni ko'rsat. 2007ligingga papakdi. Zarajniman deyapti. O'zbekiston fuqarosi O'zbekistonda yashayapti. Soat bu hozir uyda kech payt 2 da olyapti. Pasport qo'tag'idimi, cho'ntagida jalab O'zbekistonda-yu pasport qo'tag'idimi? Yo'q, Temur pasportimni so'rashi mumkin. Aya pasportni men berib olib, yo o'sha ketaman. Temur pasportimni so'rab o'zimga boraman. Men bu ukasi urishaman turibdi. 2000-yil bilan 95 Yo, pasport. bilan farqi bor. Mana eng zo'r pidarazi Azaz. Yibbancha og'zini bag'iydi. Dalbe bo'lsam to'g'ri zo'r gapirdi. Ye. Ha bu senator jalab urush qachon bo'ladi? Telegram urushasizlarmi? Yana mashinani boshqarishlar biladi, yaxshi bo'ladi, jalab PR'ni biladi. Yo'ryapsiz. Men bu PR'ni Sulton Muhammad bilan qilgan edim. Ko'p bo'lsa ham tan olyapti. Bir kunda 37,000 подписчик yiqqan edim Instagramga. Do'stlardan ham oshib ketdi Telegramda. Xalqni aldamajalar. Qo'tag'imni ham urishgan u. Taturovka bilan ham qo'tag'ida ham urishmaysan. Hech qachon bir-biring bilan urishmaysan. Men hamma bir-biringni aldab yurasan. PR'ni boshqacha to'g'ri. Urush bo'lyapti. Bolalar, silka Telegram kanalimizda. Naxuy bola. Rostdan ham bilan. Chista oshirib yubordinglar. To'g'ri bas. Hype'ni ham bildirmasam. To'rtta videoda bittasida Telegramda aytdilar, bolalar to'liq video hali so'kinglar ko'p uchun Instagram ban beraveribdi, Telegramga o'tsanglar, to'g'rimi? Aniq bildirmasdan. Har bitta video. Bolalar bir shu tut qo'ygan Instagramda. Men onday tut qo'ygan Instagramda, Telegramda. Bo'ldi, bu yerga reklamani gapirganda. To'g'ri gapiribsan, aziz ko't. Bolalar, tak, всё. Zalga yo'lga chiqyapman, zal tayyor. Siz bu nimasi ko'rib bo'lding. Bo'ldi bolalar, xullas. Buni ham ko'rdi hali, urishadi. To'g'ri, men ko'rayapman, bitta ko'rayapman, mana qarang. Ukangiz deb. Temur akazal. Yordingiz. Xullas bolalar. Bir kinoni birinchi qismi, birinchi fasl mana shu yerda tugadi. Ikkinchi fasl albatta bo'ladi, chunki yaxshi prasot turibdi. Ikkinchi fasldan kutib qolamiz. Kommentariyaga o'z fikrlar bildiringlar. Lekin mana hozir biza Vangaga o'xshab bashorat qilaylik. Hali beri bularni temasi tugamaydi. Birinchi fasl tugadi, birinchi fasl tugadi. Ikkinchi fasl mana uje 1 kun borib dam olib, sal nafaslarini rostlashib olsa, ikkinchi fasl ham boshlanadi. Lekin ko'rdinglar, biz ham o'zimizni ham reaksiyamizni ko'rdinglar, qanaqa chiqdi, to'shto. Yana mana shunaqa videolarga reaksiya qilaylikmi, yana qanaqa formatda chiqaraylik, o'zingizlar kommentinglarni ham yozib qoldiringlar. Videoga like bosishni ham unutmanglar bolalar, chunki shuncha mehnat qilib sizlarga haqiqatlarni ochib beryapmiz. Like bosib bizdan poddershka qilsanglar, xudo xolasa, hammasi chotki bo'lib ketadi. YouTube'ga kontentni boshladik, hozir kollaboratsiya bilan qo'yapmiz. Endi bu yerga portlatamiz, bolalar, просто like'lar bosib tursanglar. Poddershkada bo'lib tursanglar bolalar, charchamanglar.